Mercedes-Benz C-Class VX3 Daimler Chrysler tomonidan 2000-yil yildan 2007-yil yil boshigacha ishlab chiqarilgan va sotilgan juda chiroyli hamda kuchli mashina hisoblanadi. C-Classning ikkinchi avlodi sedanda 3 eshikli hatchback, coupe va CL203 va station wagon C203 kuzov uslubi sifatida sotiladi. VX3 C-klassdagi dizayn ishlari 1994-yilning o'rtalarida boshlangan. Yakuniy dizayn 1995-yil dekabr oyida ijroiya kengashi tomonidan tasdiqlangan. Dizayn patentlari 1998-yil 20-aprel va 1999-yil 4-martda topshirilgan. Sinovlar 1997-yilda boshlangan. Ishlab chiqish 2000-yilda yakunlangan. Ikkinchi avlod C-klassi 2000-yil 21-martda taqdim etilgan bo'lib, 2000-yil sentyabrda sotuvga chiqariladi. Mercedes-Benz coupe variantini 2000-yil oktyabr oyida debyut qildi. C-class Sport Cube nomini oldi va CL203 model belgisini berdi. Turli kinofilmlar, futbol o'yinlari va boshqa ko'ngilochar dasturlarni tomosha qilishni yoqtirasizmi? Lekin smartfoningiz ekrani bunga kichiklik qilishi mumkin. Bu jiddiy muammo emas. Aynan smartfonlar uchun maxsus 3D ekran mahsulotini men sizlarga tavsiya qilaman. Siz bu bilan kichik tasvirlarni katta va sifatli 3D tasvirlarda tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mahsulot uchun oldindan to'lov mavjud emas. Aksincha, mahsulotni qo'lingizga olganingizdan so'ng to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Narxi esa 147 000 so'm. Video ostidagi opisaniyaga o'tib, buyurtma berish ssilkasiga o'ting va mahsulotga buyurtma bering. C-Class Estate Universal bilan bir qatorda Sport Cube 2005-yilgi modeldan keyin Kanada va Qo'shma Shtatlarda to'xtatildi. Sport Cube boshqa bozorlarda 2008-yilgacha sotuvda davom etdi. 2000-yil oktyabrdan 2007-yilgacha Bremen zavodida va Braziliyada jami 230 mingta Sport Cube ishlab chiqarilgan. C-Class V203 2004-yil boshida yangilandi. Shimoliy Amerikada yangilanish 2005-yilda kuchga kirdi. Ichki uslub 3ta korpus uslubida ham o'zgartirildi. Asboblar panelining o'rtasida ko'p funksiyali displeyga ega 4ta xrom o'lchagichni ko'rsatish uchun qayta ko'rib chiqildi. Yangi radio va iqlim nazorati dizaynlari bilan markaziy konsolni qayta ko'rib chiqish ham kiritilgan. To'liq integratsiyalangan iPod ulanish to'plami mavjud edi. Chunki ixtiyoriy bo'lgan yaxshiroq Bluetooth telefon tizimi mavjud edi. Shimoliy Amerika bozorida C230 uchun sport to'plami standart qilingan bo'lib, unda AMG nashr bamperlari, yon qismi va orqa spoiler mavjud. Tashqi ko'rinishda turli xil g'ildirak konstruksiyalari, panjara va shaffof linzali faralar o'zgarilgan. Sport Cube 2008-yilda o'zining CLC Class deb nomlangan alohida seriyasiga aylantirildi. Avtomobil 2008-yil 27-yanvardan 31-yanvargacha bo'lib o'tgan Berlindagi Mercedes-Benz Fashion Week'da taqdim etilgan. CLC Braziliyada kompaniyaning Rio-de-Janeyro bilan davlat chegarasi yaqinidagi Juiz de Fora'dagi zavodida ishlab chiqarilgan. Mercedes-Benz C-Class V203 mashinasi haqida ma'lumot. Ishlab chiqaruvchi Daimler Chrysler. Mercedes-Benz CLC Class deb ham ataladi. Ishlab chiqarish 2000-2006 yil iyul sedan va universal 2000-2011 coupe variantida. Model yillari 2001-2007. Assambleya Germaniya, Bremen Sindelfingen, Braziliya Juiz de Fora, Hindiston Pune, Malayziya Pekan, Janubiy Afrika Sharqiy London, Tailand Samut Prakan, Vietnam
Hoşimin şahri, Indonezya Vanaherang, dizayner Hartmut Singvist, klas kompakt boshqaruvchi avtomobil D sinfiga kiradi. Kuzov uslubidagi 4 eshikli sedan, 5 eshikli universal, 3 eshikli hatchback korpusi Sport Cube LC. Transmissiya 6 pog'onali mexanik, 5 bosqichli avtomat, 7 bosqichli avtomat. O'lchamlari: g'ildirak bazasi 2715 mm, uzunligi sedan 4526 mm, universal 4541 mm, sport cube 4343 mm, kengligi 1728 mm, sedan balandligi 1426 mm, universal 1465 mm, coupe 1406 mm.